Otim Bismillohda dehqonoqlik taxallus qilaman. Qariya Sariyaqaladan, Ulusvali Xo'jasabzpo'sha viloyati Poryovdan. Ulusvali Xo'jasabzpo'sha xususan Qariya Sariyaqaladan javonlari yig'ilib bizda hamma biz bir rang qola qildik. Va'dat, ittifoq bir namoz nishon bermoqlik uchun javonlarimiz ham ittifoq va adatda bir-birlariga hamkorda yaxshi ishlarga qo'l uradi. Bizlar javonlar bu 3 kun namozga. Ba'zilar nima edi, janjal qilgan edi o'z qadlariga, porchaqlik bo'radilar. Bordi avlilariga shu aytlamoqlik uchun shu Ramazonda sababli uchun bular kechirdilar shularni, bag'lkashlik qilib ko'rishdilar. Bizlar hamisha javonlar xohlaydiki, yaxshi ishlarga qo'l ursa, xohlaymiz basta butun Afg'onistonga shunda va'da, ittifoq mana shu javonlarda yangraylikda nishon berib yangraylik bo'lsalar.